chiqing. Ali, chiqing, kirib ketish haqida. Tartibi bormi? O'sha 50 ta nima o'zi? Bor tartibi. Qarang, birinchi masala. O'zi hamma narsa odamdan boshlanadi. Hop. Odam haqida gaplashamiz, to'g'rimi? Hop, odam nima? Kim? Biologik jihatdan qanaqa? Falsafiy ta'rifi nima? Mantiqiy odam degani nimani tushunish kerak? Ruh nima? Odamning o'zi, masalan, Rene Descartes gapi bor. Men fikrlayapmanmi? Demak, mavjudman deydi. Shu jihatlarga ko'ra odam haqida bir qadar izlanishga majbur hamma. Biznesmen bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi, vrach bo'lsa sen bo'ling, biologik nuqtai nazardan. Yoki siz ham marketologmisiz, videochimisiz, ahamiyati yo'q. Odam haqida bilishingiz kerak. Chunki to'g'ridan to'g'ri pul topishingiz ham, bu jamiyatda yashashingiz ham, turmush qurishingiz, erga tegishi ham ana qizi odamlarga bog'liq. Ana kun savol beraman sizga. Mana masalan, mana bu kamerangizni qanchalik yaxshi bilasiz? Ishlatish. Zo'r bilasiz. 80-70-80% bilasiz, to'g'rimi? Ha. Hop, yasolmasangiz ham nomini bilasiz, funksiyalarini bilasiz, qaysi narsa nima ishlash, nima funksiyani bajarish kerakligini bilasiz, saqlashni bilasiz, ekspluatatsiyasini bilasiz. Taningiz haqida-chi? Ruhingiz haqida-chi? Fikrlaringiz haqida-chi? Ya'ni xulosa nima bo'lyapti? Men matoqni o'zimdan ko'ra yaxshiroq bilaman deganim. Xo'p, endi siz o'zingizni bilolmayotgan ekansiz, odamga biror narsa sotish, biror narsa sotib olish yoki uning ehtiyojini qondirish haqida gapirish yoki unga qiymat berish haqida gapirish sizni shaxsiy tasavvuringiz ichida qobuqlanib qoladi. Shuning uchun odamdan boshlash kerak. Hop, 50 ta mavzudan keyin nima yasaladi yoki kim yasaladi? Masalan, 50 ta siz mana 50 ta mavzuni birinchisini odam dedim va bir qadar kirishga harakat qildim. Odam bor, endi uni harakatlantiruvchi kuchi bor. Yashab qolishga xohishi bor. Yoki o'sha qonun to'g'rishga bo'lgan xohishi bor, kiyinishga. Chuqur kirolmay tushundim. Хорошо, odam bor, harakatlantiruvchi kuchi bor. Undan keyin harakatlangandan keyin uni ehtiyojlari vujudga keladi. Ehtiyojlari vujudga kelgandan keyin unga ehtiyojlarini qondirish uchun takliflar vujudga kelishi kerak. Ehtiyoj va taklif bor joyda biznes paydo bo'ladi. Biznesda keyin ketma-ketligi bor. O'sha 50 ta mavzuning ichida ali sanab ketyapsizmi shunda? Ha, sanab ketyapman. Odam, ehtiyoj, odam, harakatlantiruvchi kuch. Bu odamning ichida ham shu 4 ta mavzu bor edi. Kirmayman deganingizga kirmayapman. Harakatlantiruvchi kuch bor uni. Ertalab uyg'otadigan, kechqurun uxlatadigan kuch bor. Undan keyin ehtiyoj. Undan keyin uni takliflari, qondirish usullari. Ehtiyojdan keyin taklif. Ha, undan keyin qondirish usullari. Undan keyin odamning o'sha ehtiyojlarni qondirishga usullariga bo'lgan munosabati, ya'ni psixologik qo'rquvlari, emotsiyalari ochilishni boshlaydi. Va shularning asosida biznes tashkil bo'ladi. 5 tadan keyin o'sha biznesga 5 ta umumiy mavzu bilan ichida mavzular ko'p. Ochish kerak bo'lgan, tushuntirish kerak bo'lgan. Biznes boshlanadi. Biznes nima u? Kim uchundir muammo, kim uchundir qiymat, kim uchundir tirikchilik manbai, kim uchundir pul. Hop, Dalsa ketdi yog'iga. Xulosa qilmay turing, shoshasiz. Undan keyin biznes paydo bo'ldi, jamiyat bor, muammo bor, ehtiyoj bor, muloqot degan mavzuyimiz bor orasida. Bularni bog'lash uchun. Signal va ma'no degan mavzuyimiz bor. Bularni bilasizlar, to'g'rimi? Signal va ma'no nimaga, qaysi biri signal, qanaqa ma'no kasb qilyapsiz, qabul qilayotgan signalingiz, qanaqa interpretatsiya qilyapsiz. Undan keyin o'sha biznes haqida gaplashib boshlagandan keyin o'z biznes nimadan boshlanadi? Nimaga missiya muhim? Nimaga marketing tadqiqot bunchalik qimmat turadi? O'zbekistonda real marketing tadqiqot o'zi mavjudmi? Xo'p, shuni qilmasam nima bo'ladi? O'zim qila olamanmi degan savollar bor. Keyin vision bor. Ya'ni tasavvur qiling hatsabi, miyamga sig'sin. O'zimni miyamda tasavvur qila olsamgina hayotda paydo bo'ladi degan xulosaga boradi. O'shanday marketing tadqiqotdan keyin, matematik hisoblardan keyin, ma'lumotlardan keyin tasavvur hosil bo'ladi. O'zingizni missiyangiz, ya'ni mavjudligingiz sababi, marketing tadqiqotdan olgan ma'lumotlaringiz, tasavvuringizdan keyin biznesingiz modeli shakllanadi. Qayerdan pul topaman?
Qanaqa qiymat beraman? Qanaqa energiyaning oqimi biznesimda qanaqa rivojlanadi, qanaqa shakllanadi, qanaqa evriladi degan savollarning javoblari chiqadi. Nechta xodim bilan ishlayman? Kim hamkorim bo'ladi? Resursim bo'ladimi? Investor bilan qanaqa munosabatdaman? Qiymatim nima? Mijozim kim? U bilan qanaqa aloqa qilaman? Qanaqa sotaman konsekvensi? Qancha daromad olaman? Qancha xarajat qilaman? Qancha menga qoladi? Kengayadimi bu kelajakda yoki yo'qmi? Savollar sekin evrilib, keyin strategiyaga o'tadi. Imkoniyatingiz, resurslaringiz, o'zingiz ichki stерженьingiz, tanish bilishingiz, ish qila olish mahoratingiz, bosimga chida olishingiz, tushunishingiz, eshita olishingiz boyigi, xodim tanlashingiz, odam ola olishingiz, komanda, ya'ni xodimlar haqida gapiryapman. SEO tanlashingiz, tishri tanlash imkoniyatlaringiz hammasi hisobga olinib, reja qilinadi. Bir nechta rejalaringiz yig'indisi strategik maqsadlar bo'ladi, o'sha strategiyani tashkil qiladi. Rejalar o'zgaradi. Strategiya shunga muvofiq o'zgarib boradi. Qarang, missiyangiz bor, marketing tadqiqotingiz bor, vision bor, model bor, strategiyangiz paydo bo'lgandan keyin tabiiy jarayon biznes prosesslarini rejalaysiz, ya'ni biznes proseslar o'sha vujudga keladi. Biznes proseslarni xodimlar qilish kerak. O'z xodimlar bo'lgandan keyin o'z struktura tabiiy kerak, boshqaruv shaklini to'g'irlash uchun. Org struktura bo'lgandan keyin bo'limlar bor, bo'lim majburiyatlari, bo'lim majburiyatlaridan keyin lavozim yo'riqnomalari, har bitta lavozimdan kutiladigan natijalar, ularni ishlatish uchun motivatsiya sistemasi, finansiy modelingiz to'g'ri bo'lishi kerak. Kimga qancha oylik berasiz? Qachon berasiz? Qanaqa berasiz? Nimaga berasiz? Bo'lmay qolsa nima degan savollarning javobi bo'ladi. Ana o'sha shakllar hosil etayotgan jarayongacha bo'lgan hisob-kitoblar joyiga tushib, qog'ozda, kompyuterda bir shaklga kirgandan keyin xodim olsa to'g'ri bo'ladi degan pozitsiyadan. Bir biznes boshlanish haqida gapirib qo'yaman hozir. Undan keyin mana HR, birinchi. Keyin buxgalter. Undan keyin ketdi komanda yig'asiz, sotuv bo'limi, marketing. Jarayon boshlanadi. Ishlab chiqarish yo'lga qo'yasiz. Endi bozorga nima bermoqchiligingizga qarab. Keyin ular boshqarish kerak. Boshqarish jarayonida og'ir vaziyatlar bo'ladi, yengil vaziyatlar bo'ladi. Har kuni bir qaror qabul qilishingiz kerak. Strategik qarorlar bor. Joriy qarorlar bor, taktik qarorlaringiz bor, operatsion qarorlaringiz bor. Qarorlarni delegirovать qilish masalalari bor. Bu jarayonlarda har bittasida muammolarga uchraysiz. Muammolarga munosabatingiz bor. Strategik muammolarga yondashuv, taktik muammolarga yondashuv qanaqa, operatsion muammolarga yondashuv qanaqa bo'lishi kerak? Sizning holatingizda nima bo'lishi kerak? Yoki o'sha allaqachon biznesingiz mavjud bo'lsa, shuncha bilim olgandan keyin, xo'p, men noto'g'ri boshlanman. Shu paytgacha keldim-ku, endi bu yog'i nima qilish kerak degan joyda kompaniyaning joriy holati, ya'ni nimadirdik, yoshlik davri bo'lardi. Kompaniya hayotiylik davri bo'lardi. Sikllari bor. Haqiqatan mana Yevropa, Amerika haqida nima ko'p gapirishadi? Tashqi bo'lingan juda ko'p narsa. Bor o'sha ma'lumotlar. Standartli shu yaqin kungacha o'zim ham tan olmasdim. Standartli ishlamaydi derdim. Endi tushunib yetyapmanki, Masomiddinga rahmat shu joyda standartli ishlamaydi emas, biz ishlatamiz ekanmiz. O'shani tushunish, mohiyatiga yetib borish, kerak joyini o'zingizga to'g'irlash. Mashinani hayday olmayotgan bo'lsangiz, mashinada emas-da, og'ayni degan gapdi. Va yakunida evrilish bor. Mana umumiy biznes qilishdan maqsad mayli pul topdik, kattalashdik, bir narsalarga erishdik, lekin nimaga o'z biznes qilamiz? O missiyada keladigan savollar. O'sha paytda o'zimizni aldovmidik, yo rostdan ham o'sha missiyaga qarab harakat qilamizmi? Mana yetib keldik shu joyga yoki yetib kelib qolishimizga ozgina qoldi. Qayerga qarab yuramiz? Tezlashamizmi, sekinlashamizmi yoki to'xtaymizmi? degan savollarni javob chiqish boshlaydi. Qiymat nima edi o'zi biz uchun? Nima beryaptik? Qanaqa meros qoldirmoqchimiz? Ekosistemaga aylanamizmi? Institutsional boshqaruvni yo'lga qo'yamizmi? Qanaqa ta'sir qilamiz? Sivilizatsiyaga qanaqa ta'sir qilib boryapmiz biz o'zimiz yaratayotgan sivilizatsiyaga? Yakunida bizdan keyin qanaqa odam paydo bo'ladi-yu?
bizni merosimiz qanaqa shaklda ularga yetib boradi? 50 ta mavzuda o'qigangiz aslida shular. Ya'ni hozir sanab berganlaringizni har bittasini bitta. Qarang, mana hozir sanab berganlarimni, bitta joyini yaxshilab tushunib oling. Sanab berganlarim yengilmi dunyoda? Yo'q, yengil emas. YouTube'da boshqa joyda bormi? Tiqilyapmiz. Xo'p, o'sha Ikkinchi jahon urushidan keyingi bo'lgan kashfiyotlar haqida gapiryapman, katta qismi. Ya'ni 100 yildan oshib bo'lgan bu insoniyat bu joyga yetib kelib bo'lgan ekan. O'zbek bozorida o'zbek biznesmenlari yetib kelganiga ham anchagina muddat bo'lib qoldi. No, bizning yondashuvimizda nima bor? Shu asamni boya aytganlaridek, uyg'unlik jadvalimiz bor, frameworkimiz. Ketma-ketlik, bir-biriga bog'lanishli. Shunchaki qilmaslik, o'sha standartni nima uchun standart ekanligini tushunib qoldik degan o'zimizda shakllangan ishonch bor. Bu ishonch qattan bizga bunaqa kuch beryapti, qilgan ishlarimizni o'xshayotganligidan. Omadimiz kelayotganidandir balki. Hozir qiyin deb aytishayotgan vaziyatlarda qilib bo'lmayotgan ishlarligida o'xshatib, qilib, sota olib, ko'rsatib, tizimga qo'ya olganimizdan chiqyapti. Va bu narsani tushunish uchun mana bu telefoningiz orqali o'tirib 2 minutda tushunib olmaydi odam. 4 soat video ko'rsa ham tushunib olmaydi. Uni odam o'zi qayta kashf qilish kerak-da. Rostakamiga tushunish degan narsa nima? Bu narsani olasiz. Bu yog'idan qaraysiz. Qo'lingiz bilan ushlab, ta'mini bilganingizdan keyin u sizga boshqacha ma'no berishga kashf qilish boshlaydi. Boshqacha ma'no berishni boshlaydi. YouTube'dan ko'rganingiz, kitobdan o'qiganingiz ma'lumot sifatida miyangizda qanchadir muddat saqlanishi mumkin. Lekin rostakam tushunish, qabul qilishdi, uni shaklini o'zgartirib ko'rishdi, har xil joydan qarashdi, qo'llashdi, kimgadir tushuntirishdi va undan natija olishdi. Insonga kelganda o'sha emotsiya olishida bo'ladi. Wow effekti bo'lganadi. Wow effekti sal boshqa joyda, bu narsa chakvarib ko'rsangiz ham o'rasiz. No, haqiqiy wow effekt, no, pul olib $10,000 bir kunda topdim, gap yo'q. Bo'larkan shunaqa hayotdan cho'ntagingizni solganingizda keladi. Kelib o'qish kerak. 10 minutlik Ya ne kulyapsiz? Mana siz $100,000 topmoqchisiz. To'g'rimi ishingizdan? Mana mana shu ishingizdan bir oyning ichida $100,000 pul topmoqchisiz. Mayli vaqtma qilmaylik, $10,000 pul topmoqchisiz. Insofli bo'ling, topishingizga yordam berayotgan odamga $1,000 bering-da. Menga emas, Ali, siz kulyapsiz hozir. Yo'q. Rostdan ham sizga 10 ming topish mumkin bo'lgan odamga nimaga $1,000 olib berib olmayapsiz? Siz mani deb qarang-da. Ya'ni siz tanimaydigan odamlar bor. Tushunmadingiz? Meni unuting. Siz meni taniganingizda ham menga keling demaman hozir, tushunyapsiz? Hozir atrofingizda qancha biznesmen bor? Ha? O'zbekistonning qanaqa hududida turibsiz? Bilasizmi, siz turgan joyda bir kunda necha pul aylanadi? Bir kunda necha pul aylanishini bilasizmi? Siz turgan hududda har kuni 8 soat vaqt o'tkazgan hududingizda kamida. Bo'lmasa 16 soatdan qolib ketasizlarmi? Necha pul aylanadi? Seshanba, juma kunlar. $5 milliondan ko'proq. Xo'p, o'sha xonangiz atrofini o'zida. So'mni aytmayapman. Mana o'sha xonangiz atrofini aytyapman faqatgina. Yo'lni nari betida ko'proq, ancha ko'proq. Bozori o'zi $3 milliard bozor. Bilishim bo'yicha. Kim aytdi? Xo'p, bayli sizniki bo'la qolsa $3 milliard ekan. Qancha muddatda $3 milliard? Yilligi 3 milliard. Qarasa $3 milliard yiliga. Bu o'rta hisobda kuniga qancha bo'lyapti? Kuniga $100,000 pul bo'lyaptimi? Hop. Har kuni $100,000 atrofida aylanib yurgan ekan. $10,000 olish eplamayotgan bo'lsa, siz ayb kimdi? Ko'rish bilmayotganingizmi, eshitish bilmayotganingizmi? Kimgadir boring deyotganim yo'q. Mana muammoyim shu yerda-da. Men kimgadir borishim kerak ekan degan fikr kelyapti-da. Sizni qo'lingizdan o'sha kimgadir borib, kimgadir pul bergan deyotganim yo'q. Tekinga oling, hamma narsani kerak bo'lsa. Ma'lumot YouTube'da tiqilyapti. ChatGPT bor, sun'iy intellektlar bor, maslahat so'raydigan odamingiz tiqilyapti atrofingizda. Har bitta klientingiz o'zingizni shaxsan har bitta klientingiz
sizni qilayotgan ishingizni sizga katta foyda keltiradigan narsani aytib o'tib turadi. Nimani qidirayotganingizni bilmaganingizdan keyin yuraverasiz shunaqa qilib. Shuning uchun mana bu yerda biznes missiya, maqsad, strategik maqsadlar degan joyda Asomning boya yaxshi aytayotgan gaplari bor. O'qitib ko'p gapiradi. Biznesni yuritayotgan kuchi nima? O'shani kuchlilashtiradigan narsa nima? U doimiy qidirish jarayonida bo'lasiz. Chunki bugun 10 ming topgan odam ertaga 20 ming topishi, indinga 40 ming topishi, keyin 100 ming topishi xohlayveradi. Endi xohlamayotgan bo'lsangiz doktorga boring. YouTube mana oddiy odamlarda olsangiz, emotsiyaga kirib ketmang. Hazillashyapman. Oddiy odamlarda olsangiz, hamma kursini olsangiz. Aha. Men hamma uchun gapirmoqchi emasman. Vasxonlik qilish niyatim. So'zbozlik qilish fikrim yo'q. Haqiqatan chiroyli aytdilar ana internetdan qidirib topisha olmaysiz. Jab berishmas. O'sha householdan chiqqanimizda zarurat yuzasidan davay qilib tushuntirib bera olgan odam yo'ligini evazidan chiqib ketilgan. Ishqibozchilik yo'q. Chunki bitta haqiqatim bor. Da'voyingizni qancha ko'p odamga maqtanganingiz sari shuncha sinovingiz ko'paveradi. Shuncha rejalaringni hammaga gapiraverma deyshadi. Men o'sha nechadanmi listni brendini qilib reklamaga olib chiqyapman. Gapirayotgan gapi da'voda. Shuncha da'vo qilsam qo'rqamiz biz. Sal qo'rqoq odamlarmiz. Endi hamma deganda ham sizlar yo'nalishlarda yurgan hamma narsani. Hamma deganda hammani emas, sizga mos auditoriya qish bo'lmasa siz tushunsin degan fikrim bor edi demoqchi bo'ldingiz, to'g'rimi? Shunaqa demoqchi. Shunaqa. To'g'rimi? Bu ham to'g'ri. Endi qarang. Bu hayot salani majoziy ma'noda aytaman, notariusga o'xshaydi. Siz nima desangiz o'shani tasdiqlab beradi. Ha desangiz ha, yo'q desangiz yo'q, oq desangiz oq, qora desangiz qora. Ya'ni hayotda qanaqa bo'lishi, unga qanaqa ma'no berishingiz, qanaqa talqin qilishingiz doim siz tanlovingiz. Endi bizani kim ko'rishni xohlashimiz, lekin kimga yetkazib borishi, shuning uchun aytdim, hammaga kerak emas bu video. Kerak bo'lgan odamga o'zim ko'rsatib olaman. Telefoniga tashlab, "Aka, mana ko'rib chiqing. Sizga foydali" deb ko'rsatib olaman. Bo'ldi, shart emas. Mayli ochiq profilda turursin, muammo emas. Hamma kimdir qidirib topib ko'radigan bo'lsa yaxshi. Lekin ochiq turgan narsa uchun pul to'lab ko'radigan odamlar bor. Chunki biz hozir mana shu paytgacha Aristotelni, Descartesni, Viktor Franklni va shunga o'xshagan nechta odamni ishlarini o'rganib chiqdik. To'g'ri, baraka topsin, mana bu tog'a ChatGPT ancha yordam beryapti. Lekin buni strukturasiga solib chiqish, kerak bo'lgan joyda kesish va buni amaliyotga qo'llab, undan keyin chiqayotgan natijasi asosida gaplashish imkoniyati bor-da bizda. Sizni biznesingizda, sizni holatingizda, asosan sharoitida qaysi narsa ko'proq to'g'ri kelishi mumkin bo'lgan tavsiyalar juda qimmat turadi. Va shuni men odamlarga hamma ko'rsin, ommaviy bo'lsin degan ma'noda emas, chiqsin, yechimlari bor va 15-20 minut vaqtini ajratib ko'radi. Xulosasini o'zi qilib oladi. Undan keyin savdoga o'tiraversin bizlardan. Ommaviy ravishda bu hozirgi olingan narsalaringizni qachondir kimgadir berasizda, so'rashi, agar auditoriya so'rasa, bir qaysi auditoriya so'rasa, muammo yo'q. Lekin aynan o'zimiz majburlab, odam yig'ib olib, undan keyin auditoriyaga sotish masalasida erish tuyulyapti. Mijoz, klient yoki o'quvchi yoki o'rganuvchi yoki tinglovchi kim bo'lishi haqida o'zini kim deb atayotgan o'sha odam o'zi xohlab kelsa, kesin. Chunki o'rganish xohlagan odam asosan chiroyli misollari bor edi. Saqchni ustidagi muqovasidan ham o'rganib oladi. O'qigan joyi. O'rganish xohlamagan odam Tolstoyning "Vayna и мир" urush va tinchlik raqamini o'qib ham sarguzasht hikoyalar to'plami ekan deb tushunadi. Tanlov, yana qaytaraman, o'zingizda o'rganishni xohlovchi odamsiz yoki talqin qiluvchi odamsiz? Insonni o'zi tahlildan boshladik-da. Va aynan mana shu insonni o'zini tahliligacha evolyutsion evrilib kelayotgan yo'limiz bor. Ya'ni sizni o'zingiz yo'lingiz bor, meni o'zimning yo'lim bor. Masalan, qayerdan boshladik-ku, qayerga keldik va
qanaqasiga ochdik bu mavzularni degan joyi bor. Nimadan boshladik deb savol beraman, sabab umuman odam nimadir qilishidan oldin, ya'ni biznes boshlaydimi, kim bilandir do'st bo'ladimi, dushman bo'ladimi, katta xaridni amalga oshiradimi, yoki sayohat rejalaydimi, oila qurishi, ajrashishi, umuman katta qarorlar oldidan fikr paydo bo'ladi. O'sha paydo bo'layotgan fikrimizda inson juda ko'p ishonchlari yotar ekan. Убеждениялар. Ichki tasdiqlar. Endi bu dindan, muhitdan, tarbiyadan, o'zi shaxsiy tajribasidan shakllangan ishonchlaridan. Oqibatida qarasangiz, odam o'zini o'zi qiynayotgan bo'lib chiqadi. Aynan qarorlarni. Sizga savol bera qoling. Nima deb o'ylaysiz? Nega ko'p insonlar qattiq mehnat qiladi-yu, o'sishi yoki natijasi o'zi xohlagandek bo'lmaydi? Bilmadim. Uni faktorlari juda ko'pda. Qattiq mehnat qilib, strategiyani to'g'ri qo'ymagan bo'lishi mumkin, bilimi yetmayotgan bo'lishi mumkin. Atrofida yaxshi odamlar bo'lmasligi mumkin, atrofi toza bo'lmasligi mumkin. Potensiali past bo'lishi mumkin o'zini. Ya'ni uni faktori ko'p. Xo'p. Bo'lmasa yana ham chuqurlashtirishga harakat qilamiz. O'sha sizningcha insonni, odamni eng ko'p sindiradigan narsa nima? Men bilmayman. Siznichi? Men eng ko'p sindiradigan narsa munosabatlar bo'lishi mumkin. Munosabatlar sindiradimi? Izohlab bering. Chunki kim bilandir yaqin munosabatingizda muammo bo'ladigan bo'lsa, odam sinishi mumkin. Qarzda sindirishi mumkin, yo'qotishda sindirishi mumkin. Inson sindirishi mumkin bo'lgan narsalar aytyapsiz, to'g'ri? Psixologik sindirishi mumkin bo'lgan narsa. Shu narsada bilaman. Biznesmennichi? Biznes egasini ham biznes qarzlari sindirishi mumkin, biznes orqaga ketganini sindirishi mumkin. Eng ko'p holat. Pul yetmasligi bo'lishi mumkin. Statistikani bilmayman lekin. Shularga jinsi kompaniyada ishlagansiz? 50 ga yaqinlashib qoldi. 50 ga yaqin kompaniyani tahlil qilib ko'rgansiz demak. Shunday. Bankrotlik yoqasidan chiqib ketganlarni-chi, siz sabab. Bo'lgan, shunaqa kompaniyalar bo'lgan. Haqiqatan ahvol chatoq bo'lib, qarzga kirib ketib qolib, umuman orqaga qaytishga juda qiyin bo'lib qolgan paytlarda yordamimiz tekkan joylari bo'lgan. Ya'ni bu marketing va sotuvni birga qilayotgan paytimda ko'p uchragan. Bu gapni nimaga aytayapman? Men o'zi boshida biznesmen bo'lganman. Ya'ni biznes qilganman. Biznesim kasod bo'lgan. Qurilish biznesim bo'lgan. Kasod bo'lgandan keyin hech narsa qolmagan. Obro'yam hech narsa qolmagan paytida oddiy sotuvchi bo'lib, Ixtiyor Do'stmetovga call centerga kirganman. Oddiy sotuvchi bo'lib kirganman. Qurilish biznesidan bankrot bo'lib, shunaqa tushib, keyin call centerga sotuvchi bo'lib kirganman. Ixtiyor Do'stmetovga kursini sotishga kirgansiz. Kursini sotishga kirganman-da. Endi nimaga unaqa kirganman? Bilimsizlikdan. Ya'ni hozirgi ko'zim bilan qarasam, o'sha paytda juda ham ba'zi narsalarni bilmagan ekanman. Oddiy narsalarni bilmaganman. Va o'sha bilimsizligim sababli o'sha paytda biznes kasod bo'lgan. Endi qayerdadir bilim olish kerak, nimadir qilish kerak. O'sha narsada Telegramda e'lon chiqib qolgan. Ixtiyor Do'stmetov kursida o'qiganman-da. O'sha e'lon chiqib qolgan paytida ishga olamiz degan e'lon chiqqan. Endi qanday ish tushunmaganman uni. Bo'ldi, to'ppa boraman bo'ldi deb borib ishga kirib, keyin shu sotuvdan boshlab ketganman ish. Sotuvni shu yerda o'rganganman. Endi bu yerda biznes bilimlari bo'lganligi uchun, biznes qilganimiz uchun, potensial muomala bo'lgani uchun sotuvchilik oson bo'lgan menga. Bir taxminan bir hafta yetgan o'rganib olishimga. Keyin Ixtiyor Do'stmetov kursini sotib bo'ldik. Bu yerdan chiqdim. Shu yerda Farid degan bir yigit bilan tanishdik. U ham xuddi menga o'xshab urilib chiqqan. O'sha aynan o'sha ishda o'sha paytda hamma urilganlar borgan ekanmiz.
chunki o'zimdan katta yoshli, katta biznes qilgan biznesmenlar bor edi. Endi ularga nimaga kelding deganimda, ular ham xuddi shu gapni aytdi. Yig'ilib qolgan ekanda, qandaydir. Endi Ixtiyor Do'stmetov o'sha payt biznes trener, ancha yillar avvalda aytyapman. Nechinchi yilda bu taxminan? Nechinchi yil? 8-9 yil avval. 8-9 yil, 2009-yilda karantindan oldingi paytlik. Shu karantin atrofidagi. Keyin sotuvchilikni o'rgandik. O'sha joyda ko'rdimki, o'zimda sotuvda normalniy muammo bo'lgan ekan biznesda. Keyin o'shandan keyin o'rganishga juda berilib ketdik. Ko'p onlayn kurslar sotib oldim. Sotuv bo'yicha ko'p kurslarda nima qildim, o'qidim. YouTube'da o'qidim. Endi buni nimaga aytyapman? Sotuv faoliyatim boshlangandan keyin noto'g'ri mahsulotlar sotib qo'ydim. Ya'ni boshqa kompaniyalarga kirib, noto'g'ri kurslar sotib qo'ydim. Endi o'sha paytda marketingni, boshqa biznes jabhalarni tushunmagan bo'lganmiz. Sifatsiz mahsulotlarni sotib qo'ydim. Endi sotuvchi produkt kimdir, davay meni sotuv bo'limini tizimlashtirib bering yoki sotib bering deydi. Biz borganimizda, "Xo'p, nima produkting? Mana shunaqa produktim bor, mana shunaqa kursim bor" desa, bo'ldi deb kirib ketaverganmiz. Va sotib bo'lganimdan keyin qarayapman, juda ko'pchilik mijozlar norozi. Ular norozi bo'lgandan keyin qaradim, demak sotuvchi bo'lib, faqat sotuvchi bo'lib ish bitmas ekan. Demak, boshqa narsani ham o'rganishim kerak ekan deb men produkt tomoniga o'tdim va bu tomoni marketing bor. Keyin marketing onlayn kurslarni sotib oldim. Farhod akaning kursini sotib oldim. Xalqaro Rossiyada kurslarda o'qidim. Va endi marketolog sifatida kompaniyalarda o'sha marketing ishlarini bajara boshladim. Performance marketingga o'tdim. Keyin qarasam performance marketingda ham javob ololmayapman, strategik marketingga o'tdim. Ikkalasini qo'shib qildim, sotuvni qo'shib qildim. Ba'zi bir kompaniyalarga o'sha paytda shunaqa qildik. Ana o'sha joyda xuddi o'zim qilayotgan ishlarni o'rgatishga bir shogirdlar ham olganman. O'sha shogirdlarimiz bilan ishlab ham sotib, ham marketing qilib beradigan komanda qildik. Foizga ishlaydigan. O'rtada mana shunaqa ishladik. Bir taxminan 2 yilcha kompaniyalarda foizga sotib beradigan kompaniya qildik. Boramiz, 5%, 4%, 3% gaplashamiz. Sotib bersak pul olamiz, bo'lmasa yo'q. Mana shunaqa ish qildik. Endi bu oson ish emas. Kelmay qolishi ham mumkin pul, riskli, lekin ko'pincha katta pul kelgan. Katta miqdorda mahsulot sotsangiz katta pul keladi. Endi bundan nimaga olib kelyapman? Sotuv o'rgandik, ishda qo'lladik, marketing o'rgandik, ishda qo'lladik. Ancha yillar shu faoliyatda yurdik, lekin shunda ham javob chiqmayapti. Ba'zi bir kompaniyalarga kiryapman, o'rtacha kompaniyalar, katta pul aylantiradigan kompaniya, lekin sotuv bo'lmayotgan bo'ladi-da. Sotuv kam bo'ladi. Kirganingizda sotuvni, marketingni to'g'rilaganingiz bilan sotuv oshmaydi. Nimaga oshmaydi degan savollar qiynadi. Va ba'zan kompaniyaga kirib, mana shunaqa marketing strategiya qilib yoki sotuv strategiyasini qilib, mana shunaqa yo'ldan yuramiz desangiz, resurs yetmay qoladi yoki o'sha strategiya amalga oshmay qoladi. Chunki xodimlar aytganini qilmaydi, ijro sust juda. Shu jarayonda Asadbek Ashurov bilan ishladik. Ularning kurslarini sotuvini qilib berdim. Yaxshi tizim qura oldik deb o'ylayman o'sha paytida. Keyin Topseo'da ishladim. Topseo'da sotuv strategiyasini qurdik. Jamol aka bilan birgalikda va Topseo'dan Asadbek Ashurovda kompaniyani strategik boshqaruv yo'nalishini o'rgandim. Strategik boshqaruv, operatsiyonka nima, strategik marketing nima, strategik HR nima, strategik moliya nima, umumiy o'sha joydan yo'nalish oldim. Ya'ni o'sha joyda masalan Topseo'da 70 million dollarlik оборотga ega kompaniyalarni boshqargan Otabek akalardan bilim oldik o'sha joyda. Endi borligini bildim. Strategik bilimlar borligini bildim. Operatsiyonka, org struktura, biznes protsesslar, mana shu narsalar borligini bilganimdan keyin menda taxminan yo'nalish ochildi. Chunki sotuvni yaxshi qilib turibsiz, marketingni yaxshi qilib turibsiz, o'xshamayotganda men bu tomondan kompaniyani boshqa jabhalarida xatolar ko'rishni boshladim. Lekin
yana savol paydo bo'ldi menda. Masalan, Topsiyon o'zini oladigan bo'lsak, Topsiyonda ko'p bilimlar oldik, lekin ba'zi bir o'sha spikerlar, 8 dan ortiq spikerlarimiz bor edi, xalqaro darajadagi spikerlar. Ko'pchiligini hatto o'sha spikerlarning gaplari bir-biriga to'g'ri kelmay qolgan joylari ko'p bo'ldi. Va hatto yana o'rganib boshlaganimdan keyin mana Boston Consulting Group yoki McKinsey'ni o'rgandim. Bain & Company degan xalqaro strategik bizneslarni rivojlantirish kompaniyasi bor, bularni o'rgandik, lekin hatto o'shalarda ham fikriy qarama-qarshiliklar, biznesni to'liq bir kartinada bir ochib berish holatlari yo'qligini va bir-biriga fikrlar qarama-qarshiliklarni ko'p ko'rdim. Va bu narsalarni amalga oshirishga biznes ichiga kirgan paytimizda biznesda qo'llash qiyinligini ko'rdim, xalqaro standartlarni. Va o'zimizga moslashtirish kerak ekan, o'zimizni mahalliy bozorga, mahalliy odamlarning xarakteriga moslashtirish kerak ekan bu strategiyalarni degan fikrga keldim. Va mana shu paytda siz bilan biz o'sha payt fikrlashib yurardik. Siz ham ma'lum bir kompaniyalarda ishlagansiz, ko'p tizimlarni ko'rgansiz va bizni o'sha paytda esingizda bo'lsa, fikrimiz bir-biriga to'g'ri kelmay qoldi. Surishib qolaverardik. Men bu yoqdagi bilimlarim bilan surishdim, siz o'zingizni filtrlaringizga to'g'ri kelmasdi va ikkalamiz tortishib qolaverardik. Va o'shandan keyin suhbatlash, esingizda bo'lsa, o'sha paytda konsensusga kelib oldik. Va o'shandan keyin ochila boshladi biz. Chunki biz nazariyotchi bo'lmadik-da. Masalan, sizni ham bilaman, men o'zim nazariyotchi bo'lmadim. Sababi biznesni olovdan chiqib kelyapman. Amaliyotda sotuvchi bo'lyapman, amaliyotda marketolog bo'lyapman, amaliyotda strategik biznes strategik yo'nalishlarga o'tyapman. Sizni ham bilaman, aynan amaliyotdan chiqib kelgansiz va kurslarda o'qib, nazariyasini ham egallagansiz. Mana shu joyda bilimlarimiz kesishib qoldi, urushib qoldi. Endi shu joyda ko'p narsalar ochildi. Masalan, uyg'unlik frameworkimiz ochildi. Eng men hayotimdagi o'sha biznes boshqarishdagi eng katta ish deb bilaman mana shu narsani. Uyg'unlik frameworkimizni o'sha jarayonda vujudga kelganligini. Shu framework orqali butun biznesni ko'rsa bo'ladi. Butun biznes jabhalarini bir A4 varaqni ichiga joylab olish mumkin bo'ladi. Va ketma-ketligi aniq bo'lgan holatda. Va xalqaro standartlarga to'g'ri kelgan holatda va mahalliy implementatsiya qilish oson bo'lgan holatda bitta varaqqa joylab olsa bo'ladi. Boya birinchi savol berdingiz-ku. Savolingiz mohiyati nima edi? Nimaga inson ko'p mehnat qilsa ham o'zi xohlagan natijaga yoki o'sishga erishmaydi? Maqsadiga erisha olmaydi. Sizningcha eng katta omil nima? Eng katta omil men uchun qidirishda. Ya'ni qidirish yo'qligidanmi? Qidirish yo'qligida. O'zim misolimni shunaqa hozir aytib bergan narsam, qidirib va qidirib topdim deb o'ylayman hozir. Oldin yoshligimda so'rashardi-da, maktab paytida so'rashardi, kim bo'lasan deb so'rashardi. Men hamma aytardi, men prezident bo'laman deydi, ba'zilar bosh vazir bo'laman deydi. Men nima javob berganman? Bilmadim deganman. Har doim bilmayman. Menda nima tuyulardi? Xuddiki boshimda qandaydir balandlikda bulutlar bor, qop-qora bulutlar. O'sha bulut orqasini ko'rmasdim. Bilmayman, javob berardim. Ya'ni bu orzular, xayolparastlik yo'q edi yoshligimda ham degan gapmi? Faktlarga asoslanib qaror qabul qilganman doim. Doim qidirganman. Mana o'sha bulut bor degan joyim nimaga aytayapman buni? Doim qidirganman. Bulut olib tashlashga harakat qilganman. Har doim. O'sha ramziy ma'nodagi bulut bu ramziy ma'nodagi mavhumlik haqida gapiryapman. O'sha boshingizda qandaydir tasavvur qiling, hech narsa yo'q. Kim bo'lishingizni bilmaysiz. Shu haqida har doim izlanganman, kim bo'lishim haqida. Bog'bon ham bo'lib ko'rganman, cho'pon ham bo'lib ko'rganman, fermer ham bo'lib ko'rganman, ishlab chiqaruvchi ham bo'lib ko'rganman, qurilish biznesi ham bo'lgan. Mana shunaqa kirmagan soha qolmaganda, hamma joyga kirib chiqaverganda, qayerda qiziqishimni topishim kerak edi-yu. O'sha men qiziqqan narsa nima degan savolga javobim bo'lmagan shu paytgacha.
Bir sotuvga kirganimdan keyin sotib ekan deb o'yladimda, kamchiliklarni ko'rdim, dedim. Marketingga kirdim, keyin kamchiliklarni ko'rdim, dedimda, yana o'tib ketyapman. Axir o'zim topdimki, strategik boshqaruvda men o'ylayman, hozir qoldim. Sababi savollarim hammasiga javob bor hozir. Men savolni javobini to'g'ri qabul qilgan bo'lsam, ko'p mehnat natijasiz bo'lmaydi, lekin vaqt va qidirish topilganda esa topilmani anglash bilan natija paydo bo'ladi. Bo'lmasa uni yo'qotib qo'yish mumkin degan xulosani eshitdim. To'g'ri talqin? Ha, to'g'ri talqin. Odam nimani qidirish kerakligini qayerdan biladi? Ya'ni siz o'sha hammasiga kirib ko'rish metodimi? yoki uni yengilroq usuli yo'qmi? Hamma shartmi? Biznesga kirib ko'rishi, sotuvga kirib ko'rishi, dehqonchilik qilib ko'rishi, yuk tashib ko'rishi, yoki chet elga borib ko'rishi. Yo'qda, o'sha shart emasmi? O'sha shart emas. Endi hozir internet bor, ChatGPT bor, AI bor, ustozlar bor, biznes ustozlar bor. Odam menimcha hozir juda oson bo'lsa kerak. O'zining yo'lini topib olish. Qiziqishiga shunday qarasa, o'zi shunday chiqadi. O'zi eng zo'r yo'li qiziqayotgan sohangiz bormi? O'sha qiziqayotgan sohangizda eng zo'rini oldiga borib bitta suhbatini olsangiz o'zi chiqadi. Siz uchun biznes nima? Yechilishi kerak bo'lgan muammo. Yechilishi kerak bo'lgan muammo. Men yechadigan muammo. Men yechadigan crossword deylik. Va bu crossword men uchun juda qiziq. Bu talqinda kimnidir biznesi men uchun o'yin bo'lib qolmaydi. Shunaqa qarasa shunaqa bo'ladi. Chunki crossword o'yin deb hisoblasangiz-da, bo'lishi mumkin. Talqin endi har kim har xil talqin qilishi mumkin. Men nima deb talqin qilaman? Hayotimni bezab turgan, yashashimni go'zallashtirib turgan bir ish, kasb deb bilaman. Mana shuni. Chunki odamlar muammo degan so'zdan qochadi-yu, hatto so'z o'zidan qochadi ko'pchilik. Ishlatmaslikka harakat qiladi ba'zi odamlar, muammoni masala deb biladi. Men muammo deganda yechilishi kerak bo'lgan bir masala deb bilaman. Birdaniga muammo deganda muammoligi tasavvurim kelmaydi. Birdan yechim keladi. Qanaqa qilsam shuni yechaman degan fikr keladi. Va yechilishi mumkin bo'lgan narsa bo'lgandan keyin siz xavotirlanmaysiz narsadan. Shu joyda siz mana bizneslarda eng ko'p uchragan holat, uni xavfli nuqsoni nimada? Parchalanish sababi bor. Sizni shaxsan o'zingizda eng ko'p uchragan, mana 50 tadan oshiq kompaniyada ishlayapsiz. Bitta misol keltirib ketaman. Eslab qaysi kompaniyalar bo'lganligi. Ma'qul. Sherikchilikda bo'lgan bittasida. Sheriklar bir-birini noto'g'ri tanlab qo'ygan. Va qanday qilib sheriklikdan voz kechish haqida o'ylay boshlashgan va yaxshi gapiradigan ko'proq ulush olib ketib qolish payida bo'lgan. Mana shunaqa muammolar bo'lib qolgan. Yaxshi gapiradigan, ya'ni gapga ustarog'i, talqoviyroqi olib ketib qoladigan holatlar bo'lgan. Yana birda operasionka strukturasi yaxshi qurilmagan bo'lgan. CEO kim, aniq vazifalar egalariga topshirilgan holatlar bo'lmagan va o'shandan kompaniya parchalangan. Yana bitta sheriklik muammosi. Butunlay boshqa odamlar bir-biriga umuman teskari odamlar sherik bo'lib qolgan. Shu sheriklik muammosidan $30 ming xarjga kirib ketib, falaj holatga kelgan paytda kirganmiz biz. Endi biz kirganimizdan keyin normal daromadga chiqdi, bir 2 milliard daromadga chiqdi, lekin baribir quladi. Baribir sheriklikdan quladi. $2 milliard mi? Yo'q, milliard so'm. $30 ming har nima deydi, o'quv markazida. 2 milliard so'm foydaga chiqqan paytda taxminan 1,5 oyda chiqarganmiz-da, olib chiqqanmiz. Keyin baribir sheriklikdan parchalandi. Mana shunaqa ba'zilarda pul yetishmovchiligidan bo'lishi mumkin. Yana birida nima bo'lgan? Produkt yaxshi emasdi. Produkti yaxshi emas edi. Shu sababli bozorda qola olmadi. Product market fit deymiz, PMF. Mana shu narsasi yo'q edi. Shuning uchun pastga qarab ketdi. Xo'p, yana birida asoschining
komanda bilan kelishmasligi, komandani tanımasligi, markazlashgan boshqaruv holatda boshqarishi, hech kimning fikrini eshitmasligi, o'zini interpretatsiyasini to'g'ri deb o'ylab, xohlagan tomonga kompaniya olib ketib qolish. Bu yomonmi? Yomon. Nega? Chunki interpretatsiya xato bo'ladigan bo'lsa, boshqa yo'ldan ketib qolasiz. Boshqa strategiyada ketib qolasiz. Biznes uniki, risk uniki. Agar to'g'ri bo'lsa yaxshi foydaga chiqadi-ku. Ha, albatta. To'g'ri bo'lsa albatta yaxshi foydaga chiqadi. To'g'ri bo'lmasa-chi? Noto'g'ri bo'lsa-chi? To'g'rini ajratish nima qilish kerak? To'g'rini ajratish uchun uni oldindan bilish iloji bormi? Instrumentlari ko'p. Risk menejment hisobga olgan holatda yursa bo'ladi. Va oddiy, banalniy, eng oddiy misollari o'zi mutaxassisdan so'rab qo'ygan ma'qul. Yoki xodimidan so'rasa ham yaxshi bir bilimlar chiqadi. Sababi u operatsionkada, ichkarida. Endi hozir biznesi $200 million biznes haqida gapiryapman. Chunki operatsionkada $200 million biznes kattaroq bo'ladi. Uni har bir burchagigacha biznes egasi kirib bora olmaydi. Baribir xodim o'sha o'zining jabhasida biznes egasidan ko'proq ma'lumotga ega bo'ladi. Va o'sha xodim bilan to'g'ri kommunikatsiyani yo'lga qo'ysa, to'g'ri yechimlar chiqib keladi. Va biznes egasida o'shani to'g'ri ishlay olish, qaror qila olish, qaror qabul qila olish bilimi bo'lsa bo'ldi. Va endi aytishingiz mumkin shu yerda haqli savol tug'iladi. $200 million ga chiqquncha bo'lgan vaziyat bor-ku deyishingiz mumkin. Aqlli odamki, ma'lum bir juda katta bilimli odamki $200 million ga chiqqan, shuncha biznesni shuncha darajaga olib kelgan kapitalizatsiyasini deyishingiz mumkin. Lekin boshqa narsani ko'rdim men. Shu paytgacha raqobat kam bo'lgan. Bozorda bemalol pul topish mumkin bo'lgan, marja baland bo'lgan. Shuni hisobiga ba'zi bir xatolarni bozor kechirgan. Va hozir katta bizneslarni ham ko'ramiz, o'rta bizneslarni ko'ramiz ham, kichik bizneslarni ham ko'ramiz. Marja kamayib ketgan-ku. Xato qilish juda qiyinlashib qolgan. Har bir xato normal muammoga olib kirib qo'yadigan darajaga chiqib qolgan hozir. Va bozorda o'yinchi ko'payib ketgan. Va o'yinchilarni avvalgidek o'yinchi emas. Hammasi o'qigan, zamonaviy bilimlarga ega, zamonaviy qurollar bilan qurollangan. Har qanday o'sha zamonaviy bilim qurollaridan foydalanadigan biznesmenlar bozorga kirib kelyapti. Va sun'iy intellekt bo'ladimi, internet bo'ladimi, ijtimoiy tarmoq bo'ladimi, ular kurslardan, trenerlardan, biznes trenerlardan bilimlarini boyitib, ma'lum bir darajaga chiqib, keyin biznesga kirayotganlar bor. Biznesni shu bilim bilan boshqarib kelayotganlar bor. Va bozorda mutaxassis ko'paygan. Marketolog, HR, boshqa sohalardagi mutaxassislik ko'paygan va ularning bilimlaridan foydalanib normal natijaga chiqayotganlar bor. Va o'sha bilimlar bilan kichkina marjada ham o'tiraveradi ular. Lekin eski tizimda kelgan biznes egalarichi, ular katta pulga chiqishgan. Endi hozirgi zamonda emas. Hozirgi holatda emas. Xulosa o'laroq ayting, ya'ni bizneslarda eng ko'p qaytariladigan xavfli nuqson nima? Yaxlit, yagona javob bunga. Aynan Asomiddindan talqinadi. Men ko'rganlarim biznes egasining bilimsizligiga borib taqaladi. Bilimsizligiga? Bilimsizligi, kibri, kommunikatsiyasi, muloqot yo'qligi, qo'rquvlari, убеждениялariga borib taqaladi. Ya'ni psixologiyasiga borib qoladi. Biznesdagi muammo psixologiyaga borib qoladi. Albatta. Biznes egasiga ko'pincha bog'liq bo'lgan holatlar juda ko'p bo'lgan. Faoliyatim davomida juda ko'p biznes egasi sababli biznes yurmayotgan holatlar ko'p bo'lgan. Aynan o'zi shuni olib tashlasangiz, o'sha biznesdagi o'zini o'rnini shunday olib boshqa joyga qo'yib qo'ysangiz, biznes yurib ketadigan holatlarni juda ko'p ko'rganman. O'zi o'sha biznesga to'siq bo'lib qolgan, to'siq bo'lib turgan biznes egalarini ko'p ko'rganman. Buni qachon chiqib ketish kerakligini yoki qachon aralashmaslik kerakligini qanaqa aniqlasa bo'ladi? Mana Asomiddin o'zining kompaniyasi bor. Shuncha puli bor. Sherigi, yordamchisi, shogirdi, xodimi hammasi bor. Qachon chiqib ketish kerak?
xalaqit qilayotganini qachon sezadi yoki seza oladimi umuman? Seza oladimini hozir o'ylab qoldim. Qachon seza oladi degan savolga. Buni bilmayman. Qachon seza olishi haqida o'ylab ko'rmagan ekanman. Lekin qachon chiqib ketadi degan savolga, qachon chiqish kerak degan savolga o'zini egasi kelganda o'zi bilinadi. O'sha ishni eplay oladigan odamni tanlaydi-yu. O'sha xodim keldi yoki CEO oldi o'ziga. O'sha ishni eplay oladigan odamni qo'ygandan keyin uni ishiga ko'proq aralashish kerak emas. Strategiyalarni buzib qo'yish kerak emas. Shu holatda chiqib ketsa bo'ladigan holati bo'ladi. Endi bu o'zingizni savollaringizni menga berganingiz ma'qul. Ijro tarafingiz-ku. O'ylab topish haqida savollar bering menga. O'ylab topish kerak bo'lgan mavzuda bu. Xuddi shu savol o'ziga beraman. Endi siz ijroda ko'p bo'ldingiz. Kompaniyalar ijroga boshqaruvdi. Men o'zim hali maqtash emas bu. Hali sizdek boshqaruvchini ko'rmadim. Aniq, tez qarorlar bilan siz bilan birgalikda ko'p kompaniyalarni olib chiqdik-da. Ma'lum bir darajaga olib chiqdik. Ijro tomonini o'z amalga oshirdingiz. Strategiyalarni men chizib berdim. Ya'ni ijroiy tomonda siz kuchlisiz. Shu savolga o'zingizdan javob olgan bo'lardim. Eng ko'p qaytariladigan xavfli nuqson psixologiyadan, ya'ni o'sha boshqaruvchi yoki biznes egasi psixologiyasidan vujudga kelishini asosida o'sha bo'lishiga qo'shilaman. Lekin qachon seza oladimi degan savolga bo'lsa, ha, menimcha seza oladi. Mana shu oddiy qoida bor. Qayerdadir qiynalyapsizmi, nimadir xato qilyapsiz. Chunki shu paytgacha yaxshi oila tug'ilganman, imkoniyatim keng bo'lgan, qiyinchilik ko'rganman deb hisoblamayman o'zim. Va qiyin joyga kelsam, demak nimadir noto'g'ri qilyapman, qiynalyapmanmi, qayerdadir xatoyim bor degan fikrga qarayman. Nimaga men qiynalishim kerak degan savolga rakursimni, qarash ko'zimni o'zgartirgandan keyin yechimlar oson chiqadi. Sezish o'sha paytda sodir bo'lsa kerak deb o'ylayman. Endi bu ham shaxsiy fikrim. Seza oladi agar xohlasa. Qachon chiqish kerak degan savolga bo'lsa, men tizim majbur qilganda yoki strategik chiqish foydali bo'lganda deb javob bergan bo'lardim. Chunki mana bir 3 yil oldingi qilingan proyektda 6 gektar yerda qurilish qilish jarayonida chiqishimiz bizga foydali bo'ldi. Vaqtida to'g'ri chiqish o'sha ishni qilgandan, uni kattaroq foydasini olgandan ko'ra foydaliroq bo'ldi. Endi chiqishgan turlari ko'p. Topshirib chiqish bor, passivga o'tkazib chiqish bor, operatsiyaga chiqib ketish bor, biznesni yopib chiqish bor yoki raqibga sotib chiqib ketish bor, bozorni yutib olib, bozorni mutlaqo buzib, strukturani o'zgartirib, boshqa biznesga o'tib ketib chiqish bor, IPOga olib chiqib ketib chiqish bor. Shunga ko'ra tanlangan strategiyaga muvofiq bo'lsa, chiqish o'rinli bo'ladi. Yo tizim xohlaydi, yo strategiyaga muvofiq bo'ladi. Shu kelasidan bittasi. Strategiyaga muvofiq bo'lish uchun strategiya yaxshi bilish kerak. O'zi qo'ygan strategiyasi bo'lish kerak. Jarayon hal qilib qo'yadi. Odam strategiyani oldindan qo'ymaydi. Har xilda menda shunaqa. Strategiya reja emasda. Nima? Bozorni o'zgarishiga qarab unga moslasha olish darajangiz sizni strategik fikrlashingiz yoki qaror qabul qilish darajangizni belgilaydi. Hozirgi tezlikda strategik bo'lish nima degan? 3 oy oldin. 3 oy oldin uzoq emas. Bor yo'q 3 oy oldin tasavvur qila olarmidik. Sun'iy intellekt orqali butun marketing tizimini odamlarni olib tashlab turib boshqarish mumkinligi. Buni hozir qo'limizda turib tushunarsiz. O'rta hisobda oyiga kamida 3000 dan 5000 dollargacha rasxod qilinardi jamoani ushlab turish uchun. Hozir faqat tokenlarga xarajat qilinadi. Hozir faqat o'sha tokenlar bilan 1000 dollar rasxodiga, podpiskasiga bo'l. Nima qilyapti? Butun sistemani ushlab joyiga kelyapti, u hozir targetolog, marketologlardan yaxshi natija ko'rsatyapti. Bor yo'q 3 oy ichida o'zgarib bo'lgan o'zgarish bu. Ya'ni aytmoqchisiz, strategiya yo'l-yo'lakay o'zgaruvchan gapga bo'lish kerak. Hozirgi holatda-da. Men shu paytga yetib kelgan nuqtamda shu turib fikrlayotganim. Agar ozgina o'ssam, ozgina tushsam, yana fikrim o'zgarishi ehtimoli bor. Bu strategiya o'zi nima? Mana shu moslasha olish. Yo'l o'zgaruvchan yo'lga moslasha olish. Yoki yangi yo'lga o'tganda o'sha yo'lda yura olish qobiliyati. Strategiya tuzamiz deydi-yu.
strategiya tuzamiz, strategiya quramiz deydi. Qanday qilinadi? Qanaqa qilinadini aytib berishdan ko'ra qilib berganim osonroq. Savolni shunga sizga berib, sizni gapirishni xohlayotganim sababi shu. Chunki strategiya tuzamiz deganda mana o'z bilan boya gaplashdik. Eshingiz bormi? Konkret rostdan ham yozilgan. Yolg'on emas, o'zi ishonadigan. O'sha ketma-ketlikda keladigan 49 ta savolga javob berilgan. Undan keyin marketing tadqiqot qilingan. Vision to'g'ri qo'yilgan, savollarga javob berilgan, vision osti hujjat shakllantirilgan, biznes model yaratilgan, kanvas to'g'ri to'ldirilgan, porterdan o'tgan, hisob-kitob chiqqan, moliyaviy modeli shakllantirilgan va shulardan keyin shular asosida strategiya qilinadi. Va strategiya qilinayotganda ham asos bor, ma'lumotlarning joyi bor. Endi jamoangiz kuchi, o'zingiz kompetensiyangiz, tanish bilishingiz, kimga pora bera olishingiz, qancha xatoni ko'tara olishingiz. Hammasi hisobga olinadi. Qora bozorda qandaysiz, oq bozorda qandaysiz, buxgalteriyada qanaqasiz, faktiski qora buxgalteriyada qanaqa ishlaysiz. Bular siz yashab bo'ladi faqat. Va ochiqlikka o'tamiz, yaxshi ishlashga o'tamiz deyilyapti, lekin strategiya bularni hisobga olmasdan qilish mumkinmi? Ya'ni resursingizni, vaqtingizni, imkoniyatingizni, xodimlaringizni, jamoangizni, kuchingizni, tanish bilishingizni, g'oyangizni va o'zingizni potensialingizni, ichki irodangiz kuchini hisobga olib, keyin strategiya haqida gapirish mumkin bo'ladi. Ularni o'lchovlarini bilmasdan turib strategiya qilaman deyish, xayollarimni surat qilib chizaman degandek gap. Mana shu joyda bir savol tug'iladi. Strategiya qilinadi. O'qib chiqqan tadbirkorlarimiz ko'p, lekin qog'ozda qolib ketadi. Shu holatda nima qilish kerak? Qog'ozda qolib ketmaydi. Endi mana sizchalik tajribam yo'q-ku, lekin qog'ozga tushirilgan narsa katta ehtimol bilan amalga oshadi. Shunchaki qog'ozga tushirishdan maqsad qog'ozga yozib tortmaga bekitib qo'yish bo'lmasligi kerak. Qog'ozga qolib ketmasligi uchun ozgina o'qib turing. Bo'ldi. Yozing va o'qib turing. Aniq bilaman, yo bajarasiz yoki qog'ozni o'zgartirish kerakligini tushunasiz. Endi o'zingiz yozganingizni o'zingiz o'qimayotgan bo'lsangiz, unda siz berayotgan qoidalarni, so'b bo'lsin, lavozim majburiyatlari bo'lsin, lavozim yo'riqnomalari bo'lsin, bo'lim majburiyatlari bo'lsin, yoki KPI sistema bo'lsin. O'zingiz yozib berayotganingiz xodimlaringiz o'qiydimi? O'zingiz yozgan narsani o'zingiz o'qimayotgan bo'lsangiz. Aynan men o'zim ko'rganimda biznes egalarida ko'pchiligi bilan yozganmiz. Lekin amalga oshmay qolgan. Sababi nima desa, ijroiy nimasi, ijro qiluvchi Maqsad operatsiyaga nima gapingiz bo'layotgani uchun uzr so'rayman. Bizga yozganmiz, ya'ni siz kursda birga o'tirib, mana shu klublarda motivatsiya uchun, hamma ya'ni eldan chiqmaslik uchun qilingan ish. Kerakligini tushunganligi uchun emas. Qilib o'g'ri bo'lmasa, vaqtini ketkazgani bor. Tushunmayotgan bo'lsa. Shunchaki qilindimi, shunchaki bo'ladi. Nimaga kerak? degan savol berilgandagina masala ochiladi. Bu o'zingiz bilan o'zingiz rostgo'y bo'lishga olib keladi. Aldamang o'zingiz. Maqsad hamma yozganligi uchun men yozdim deyishmi? Yoki mashq treningga 5000 dollar pul berdim. Keyingi safar o'sha strategiyani yozganimni ko'rsatmasam, o'qituvchi menga maktab bolasida o'xshadi deganligi uchun yoziladi. Men 5000 berdim, men biznesmenman, shu 5000 ni kamida 50 ming qilib chiqarib olaman degan maqsad hech bo'lmasa shunaqa og'riq bo'lsa, shunaqa xohish bo'lsa hachadi. Unda uni o'zingiz uyda o'tirib, nima imkoniyatim bor, nimaga bu menga muhim edi, kerak bo'lsa telefon qilish treyningingizni uyg'otib, yo'q ayni ko'pchilik orasida so'ramadim, men bunaqa joyi bo'lyapti, meni qiynayapti, hech men bormi yoki yo'qmi? Yana 5000 ustiga yana 5000 bering, mana shuni men bilan birga o'tirib qil. Foydasi bo'lsin, quruqqa ketmasin mana. Savol sal boshqacharoq beraman. Nima qilsa qilingan strategiya amalga oshadi? Qilsa bajarsin. Bajarishga qiynalyapti.
resursi yetmayapti. Hozir kamera oldidamizda. Biznesmenlar bilan xuddi shunaqa vaziyatda gaplashayotganmiz. Aka, o'zingiz aldamang. Uylangandan keyin nima qilsam bu farzand bo'ladigan savol beryapsiz menga. Aslida shunaqa. Bu biznesmen uchun instinkt. To'g'ri javob. Bu ko'chaga kiradimi, bu yo'lni boshladimi, qilmasini yo'q, qilmadimi, demak, bo'yniga mag'lubiyatni, bankrotlikni, qarz bo'lishni, eplolmaganlikni olib chiqib ketadi. To'lovi bording. O'z hayoti bilan, o'z umri. To'lovi bu biznesmen uchun to'lovi bor deganingiz, to'lov pulini to'layman bo'ldi, tamom masalasi chiqib qoladi. Yo'q, u bilan emas, ya'ni o'ziga bergan va'dasi bilan, o'zini tutgan yo'ldan voz kechishi bilan, gapidan qaytishi bilan to'lov qilinadi. Labzi bilan. Ahd bilan. O'ziga bergan ahdidan qaytishi bilan to'lov qiladi. Qat'iyat shu yerda kerak. Iroda shuda. Xo'p, mana shu joyda keldik, endi strategiya deyapmiz. Harakat qilyapmiz. Foydaga chiqmayapmiz. O'zgartiradi. Ya'ni strategiyani o'zgartirib, strategiyani o'zgartiradi. Jarayonni to'g'rilaydi, modelni o'zgartiradi. Tabiiy jarayonlar-ku. Aslida boya eshish dedingiz-ku. Fikringizga juda qo'shilaman va bu eshitish so'zi bir muqaddasdek eshitilishi boshladi o'zimga. menga Nafaqat odamlar, bozorni, tabiatni, odam o'zini, xohishlarini, ruhini, ayolini, farzandini, otasi, onasini, ko'chadagi o'tkinchini, reklamadagi yozuvni, konkurentini, hamkorini, mijozini to'g'ri eshitsa, hamma yechim bor. Eshitishni bilmaslik o'zimizda ayb bo'ladi. Eshitish shunchaki quloq bilan emas, miya bilan eshitish haqida gapiryapman. Signalni qabul qilish, uni obyektiv holatda talqinini qilishdan oldin tekshirish, o'lchab ko'rishga harakat qilish, turli rakurslardan qarash va bir nechta talqindan o'ziga eng foydalisini tanlash yaxshi natijaga olib boradi. Ana o'sha jarayonda model ham, strategiya ham, biznes protseslar ham, buyruq berish shakli ham, qaror qabul qilish ham, fikrlash tizimi ham odamda o'zgaradi. Balkon darajasi ham o'zgarib ketadi. Buning uchun ozgina xotirjamlik kerak. Ko'pchilik o'ylashi mumkin, bular nimaga eshitish ko'p gapiryapti deb. Biz katta kompaniyalar bilan, o'rta kompaniyalar bilan ishlaymiz. Asosan shu sohamiz eshitish bilan bog'liq bo'lib qoldi. To'g'ri eshitib, to'g'ri gapirgan odam, to'g'ri o'zi tushuntirib bergan odam, to'g'ri qabul qilgan odam Shunaqa. to'g'ri natijaga yetib borar ekan. Shunaqa. Va butun faoliyatimiz biznes egasi bilan gaplashish bo'lgandan keyin ana o'sha gaplashishni o'zida ko'p xato ketib qolyapti. Bu bizga ko'ra misol. Siz aytayotganingiz. Endi siz bizdan chetga qo'ying-da, oddiy hayotda nima bor? Bog'chadan boshlanganda, o'sha bog'cha opamiz bilan bolalarning o'zaro muloqot eshitib sodir bo'ladimi? Xo'p, buni ko'pchilik eslamas, balki o'zida bo'lgan yoki hozir farzandlaringiz bog'chaga borsa borib kuzatib turing. Qaysi bola qanaqa eshityapti? Qanaqa reaksiya bildiryapti? Qanaqa qabul qilyapti uni? Bog'chapani do'qini qaysi bola qanaqa qabul qilyapti yoki yaxshi gapini qaysi bola qanaqa qabul qilyapti? Bolalarning farqi shunday ko'rinadi. Maktabda ham shunaqa. To'g'rilida ham yoki uchebnik kurslarda ham bolalarning o'zida kattalarda bo'lmaydi, kattalarda undan ham chuqur holatda bo'ladi. Bozorga boring, sotuvchi bilan oluvchining o'rtasidagi muomalani qarang. Bittasini maqsadi o'shani sotib olish, bittasini maqsadi sotish, lekin ikkalasini ham ishi bitmaydi. Nimaga? Aynan shuning uchun borgan. Mashina bozoriga boring, kiyim-kechak bozoriga boring, har qanaqa savdoning ichiga kiring. Bizneslarda umuman har kuni oilaga 4 soat vaqt ajratayotgan bo'lsangiz, biznesda 8 soat birga bo'lgan odamlaringiz bir-birini tushunmaguncha qancha vaqt ketadi? Va bu ketayotgan vaqtni hisobini qarang. Shunchaki so'zlarni noto'g'ri eshitishi yoki o'zini lug'atini uni lug'ati bilan solishtirmasligi. Anglayapsizmi nima haqida gapirayotganim? Ya'ni har bitta odamni
Mani bitta so'zga bo'lgan munosabatim bor. Tanqid. Misolda aytib beraman. Tanqidni rasman ko'raman. Erkatoy, boyi bolasiman. Ishim har doim yaxshi bo'lgan, doim maqtalgan. Tanqid qabul qilmang. Menga tanqid stress beradi. Xuddi shu joyda sizni misol keltiraman. Har safar tanqid olganingizda sizni kuchayotganingizga ko'ra havas qilish mumkin. Bitta so'z bir xil harflardan tashkil topgan, bir dona odam aytyapti. Va ikkalamizni birgalikda qilgan ishimizga aytyapti. Mana shu jarayonga ko'ra miya bilan eshitish degani. Odam eshitish deyotganimda eshitganini tekshirishi, uni har xil rakursdan ko'rishga harakat qilishi, talqin qo'yganida o'ziga eng foydali bo'ladiganini tanlashni bilishi, talqinlarni ko'paytira olishi, undan keyin yaxshi foydalisini tanlashi va shunga ko'ra qayta tekshirishi. Qanchalik sizlashtirib muloqot? Buni ko'rib kelyapmiz. Va shunga ko'ra shu tezlikka ko'ra 10 yilda erishmagan narsangizga 1 yilda erishishingiz mumkin. Oxirgi yil biz uchun juda omadli keldi desam noto'g'ri bo'lmaydi. Bo'lmasa siz ham ish boshlaganingiz qancha bo'ldi mana, mayli ozmi ko'pmi bizneslarning ichida xodim bo'lib, xizmatchi bo'lib, yordamchi bo'lib yurdim. Lekin orqadagi 10 yilda topilmagan daromadni oxirgi 1 yilda topdik-ku. Nima evaziga? Inflyatsiyani bahona qilish mumkin, omad keldi deyish mumkin. Bahonalar ko'p. Lekin oldimizga qo'yilgan maqsadlar mana hozir shu o'tirishimiz, shuncha odamlar bilan ishlayotgani, bunaqa joyda joyimiz bo'lishi, resurs imkoniyatlarni kengayib ketishi bir dona so'z. Muloqot degan so'zdan boshlandi. O'sha 2007-2008-yillarda biznes qilishdan ishmi? Bu biznes qilgani shunchaki muomala deyishardi. Muomala deganda shirin gapirib, akamsan, ukamsan, dadamsan deyishni tushunar ekanman. O'sha payt uchun shunaqa ham bo'lgandir balki. Lekin hozirgi muomala degani, biznes bu muomala degani chuqurroq, yaxshiroq tushunishni boshladim deb o'ylayman. Bu ham endi hozirgi holatimizni qilayotgan interpretatsiyamiz.